Assalomu alaykum avvalambor. Men mental arifmetikasi ustozi bo'laman. 2019-yil Moskva Abakus sentrini bitiruvchisi bo'laman va albatta Target Education kompaniyasi tarafidan ham o'qib, o'quv markazini bitiruvchisi hisoblanaman va shu yerda yaxshi o'qiganligim sababli o'zlari ishga ham olib qolishgan. Shu yerda o'z ish faoliyatimni davom ettirmoqdaman. Mana davom ettirayotganimga mana 3 yil bo'ldi, Xudoga shukr. Va natijalarimiz yomon emas. Ulardan biri mana shu o'quvchimiz bo'ladilar. Akromov Muhammad Alixon. Hozir sizlarga mana shuncha o'zim просто aytmoqchimanki, shunchaki ko'rsatib dokumentlarni ko'rsatmoqchi emasman, amalda ko'rsatib bermoqchiman. Amalda, ha, mana ko'ramiz qan nimalarni yodlab qolar ekan. Mental arifmetikasi o'zi nima beradi insonga? Tezkor hisob-kitob deyshadi, to'g'rimi? Yo'q, lekin unaqa emas. Inson miyasini 2.5 shari bir vaqtda ishlash qobiliyatiga ega bo'lgan yagona fan bu mental arifmetikasi hisoblanadi. Shu vaqtimiz yakunlanyapti, amalda bitta ko'rsatdik. Muhammad Alixon, ketdik. 11, 11, 22, 55, 77 qo'shing, 11, 33. Javobini ayting. To'g'ri. Xuddi shunaqa tezkor hisob-kitobni biz olib boramiz, lekin pritom buni miyasi ishlamayapti hozir. Faqatgina tasavvurimiz va tasavvurni ishga solgan holatda bola hisob-kitob qilyapti. Men hozir tushunmadim. 0 dedi, qo'ydi. A uni men bir hali bizda qo'limizda kalkulyator yo'q-ku. Tez-tez aytish. Kalkulyator qutsaki bunga kalkulyatorni tezligi yetmaydi va inson miyasining tezligi ham yetmaydi. Albatta bunda tasavvur va barmoqlar ishga tushadi. Xo'p, shuni tushuntiring-da bizaga sir bo'lib qolmasin. Bizda saraban degan o'zimizda ixtiro qilingan hisob-kitob qiladigan hisob-shoti bo'ladi. Biz o'sha shot yordamida hisob-kitob qilish o'rgatamiz bolalarga. Va tasavvur ham shu bilan birgalikda boyib boradi. 2.5 shari ham bir vaqtda ishlash qobiliyatiga ega bo'lib, shu bilan birgalikda mukammal xotira egasi bo'lib boradi har bitta o'quvchi. Boya qizimiz ham aytdilar, aytyotdilar, ichki salohiyat bir xilla bor uyaladi shu ichki imkoniyatlarini ko'rsatishga, ya'ni iqtidorini. A bizda shunaqangi ustoz bo'lish kerakki, kelgan bola bilan suhbatlashganda shu insonning ichki dunyosi qanaqa, salomatligidan uni bilib olishimiz kerak. Yo, hozir bu qanday hisoblanadi? Mana hisob-kitob bu tasavvur nima deb raqamni bir rasm bilan orqali yo'q, xususiy shunaqangi shot bo'ladiki, o'shani biz bir oy bolaga o'rgatamiz. Bir oy ichida bola shu bizani xususiy shotlarimizni o'rganadi. Keyin bir oydan keyin уже shuni bizda tasavvurga qo'yib ishlashni o'rgatamiz. Maxsus abak shotlari bor bizda, ya'ni saraban deb nomlanadi. O'sha sarabanlar yordamida hisob-kitob qilish o'rgatamiz va bir oydan keyin tasavvurga qo'yib ishlatishni o'rgatamiz. Bola bir oyda tasavvurga boy bo'lsak bo'ladimi? Albatta, buni yosh cheklanmagan, 5 yoshdan boshlab cheklanmagan yoshdagi insonlarga o'rgatish qobiliyati. Iltimos, yana bitta tomoshabinlarga iltimos. Muhammad Alixon, boshlang. U yoqqa qarab turib oling. Marhamat. Ketdik. 55, 11, 11, 22, qo'shing 44, ayring 66, ayring 11. Javobini ayting. 22. 22, to'g'ri. 99, ayring 66, ayring 11, ayring 11, qo'shing 33. Javobingiz? 44. Molodes, barakalla. Buni savol javob sizga. Lekin 1000 marta gapirgandan ko'ra 1 marta o'zingiz ko'rganingiz yaxshi. Yo'q, kalkulyatorga hojat qolmaydi. Lekin shu bilan birgalikda inson miyasi dam oladi. Bizda masalan 1.5 soat darslar qo'yilgan bo'lsa, insonning miyasi 1.5 soat dam oladi. Faqatgina tasavvur ishga tushadi va tasavvur yordamida o'quvchilarimiz ishlashni boshlashadi. Kalkulyator, hisob-kitob shart emas. Yo, endi har bir bolada shunaqa imkoniyat bo'ladimi yo faqat noyobmi? Yo'q. Ildiz ham bor. Ha? Ildizlar kasrlargacha boramiz. Yo'q, yo'q, endi hozir vaqtimiz. Demak, har bir farzandimizda, nabiramizda shu qobiliyat bor-a? Albatta, har bitta inson dunyoga kelganida 1% iqtidor bilan tug'ilar ekan. Uni ko'paytirish, ya'ni o'zini rivojlantirish, uni qirralantirish bizni, ya'ni qizimiz aytganlardek, onalarni va oilani qo'lida. Qachonki farzandimizni to'g'ri yo'nalish bo'yicha olib borsak, u bemalol kelajakda masalan dunyoga mashhur bir kimdir, mashhur inson bo'lishi mumkin. Faqatgina endi uni bilmaysizda, shuni aytmaydida, uni maktabda aytadi. Yo'q, yo'q, bu narsa sir emas. Buni mental arifmetikasi deb internetga bersangiz ham chiqarib beradi bu narsani. Bu shunaqa kichkinagina shot bo'ladi. Biz o'sha uni ismi saraban bo'ladi, nomlanishi shunaqa. Maxsus shotlar yordamida hisob-kitob qilyapti bola. Ya'ni o'sha shotlarning toshini ko'tarayapti va tushirmoqda. Shuni yordamida hisob-kitob qilyapti. Tasavvur ishlaydi, 1.5 soat miya dam oladi. Biz masalan qo'lni barmog'imizda ishlatsak, buni hisobiga qon aylanishi ham yaxshilanadi va bo'g'imlar ham yaxshi ishlaydi. Shuning uchun men tavsiya qilaman, mental arifmetikasini 5 yoshdan va yoshi chegaralanmagan
insonlar uchun juda ham foydali va mukammal xotira egasi ham bo'lib borasiz o'zingiz sezmagan holda. Xo'p, katta rahmat, endi rahmat.